jamiyatni ijtimoiy normalar boshqaradi. Biz o'zimiz ham konstitutsiyaga, qonunlarimizga bo'ysunishimiz bilan bir qatorda o'sha ota-bobolarimiz tomonidan yaratilgan ijtimoiy normalar bizni boshqaradi. Aynan mana shu yoshlarga yoki keng o'sha jamoatchilikda fikr uyg'otish kerakki, bu qonun norma, buni buzsang albatta sen jazolanishing shart degan bir tushunchani biz singdirishimiz kerak. Birinchi navbatda insonlarni o'ziga o'sha ta'lim muassasalarida, oilada, ommaviy axborot vositalarida tushuntirish ishlarini amalga oshirishimiz kerak. Bugun ming afsuslar bilan orzulari ushalishini uchun yurakdan istagan mana bu fuqaro o'zidan o'tganini o'zi biladi. Balki ko'rib achinayotgandirsiz, ammo bu inson qilgan xatosidan pushaymon. Gaplarini tinglab balki yo'l patrul xizmati inspektoriga noo'rin tuhmat qilayotganlar tegishli xulosa olsa ajab emas. O'zimga o'zim sababchi bo'lib, tezlikni oshirib, shu holatga men avtohalokatga uchraganman. Mana 5-6 yil bo'ldi, 6 yil davomida hech men hali o'zimga tikila olganim yo'q. Hurmatli haydovchilar, albatta ko'zlaringni ochinglar. Qaranglar, uyda farzandlaring, oilalaring kutyapti-da. Avvalambor haydovchilar, tezlikni oshirmanglar. Yo'l belgilariga rioya qilinglar. Joriy yilning o'tgan 7 oy davomida Jizzax viloyati hududida 232 ta yo'l transport hodisalari sodir etilgan bo'lib, mazkur yo'l transport hodisalari oqibatida 74 nafar fuqarolar bu hayotdan ko'z yumgan hamda 187 nafar fuqarolar turli darajadagi tan jarohatlari olishgan. Mazkur yo'l transport hodisalari natijasida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasida nazarda tutilgan jinoyat ishi bo'yicha jami 127 ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shu sababli barcha harakat ishtirokchilaridan, haydovchilardan albatta harakat davomida transport vositasini boshqarish vaqtida yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini, hushyorlikni yo'qotmasliklarini hamda yuqorida aytib o'tgan raqamlar ortida inson hayoti borligini unutmasliklarini yana bir bor eslatib o'tamiz.